Eng avvalo bugungi uchrashuvimizdan kutilayotgan natija nima, buni samarasi nima degan so'zdan boshlasam. Xabaringlar bor, 2025-yilda Sirdaryo viloyatida juda katta islohotlar, juda katta o'zgarishlar, reforma jarayonlari har bitta sohada, har bitta tarmoqda, qishloq xo'jaligida, sanoatda, ijtimoiy sohada, iqtisodiy sohada o'zgarishlar amalga oshirilishi belgilangan. Bu uchun barcha tegishli normativ huquqiy hujjatlar chiqarilgan, tasdiqlangan, belgilangan chora-tadbirlar amalga oshirilgan. Har bitta islohotlarda, har bitta yangilanish, har bitta o'zgarishlarni avvalambor oxirigacha yetkazishimiz uchun sizlarni biliminglar, tajribanglar, mahoratinglar va nasihat, maslahatinglar bizga kerak. Men sizlarni uchrashib bugun bir yaqindan bir muloqot qilishimizni sababi ham shunda mahalla yettiligidagi faoliyatida ularni ish jarayonida sizlarni rolinglarda, sizlarni pozitsiyalarini mahs qilib turishim kerak. Bir kishining gapi bu gap. Agar ko'pchilik bu gapga amal qilib ishlasak, bu natija. Meni so'zimni xalqimizga, mana shu Sirdaryo tuman fuqarolariga yetkazishga yordam bersanglar. Har bitta gapirayotgan gapimga ilmiy asos, qonuniy baho bergan holda sizlarga axborot beraman. Agar bitta komanda bo'lib ishlashga, bitta komanda bo'lib harakat qilishga yordam bersanglar, qo'limizdan keladi, uddalaymiz.